avvalambor keyinglar tanishib olaylik biz humans biz xalqaro kompaniya bizda ikki yuz kishi faoliyat olib boradi bizni oltita ofisimiz bor bizni maqsadimiz juda ham oddiy insonlar hayotini yanada osonlashtirish bizlar telekom moliya axborot almashuvi va tibbiyot sohalarida turli xildagi ajoyib mahsulotlarni ishlab chiqqanmiz biz iloji boricha turli xildagi telekom doirasidagi moliya doirasida va meditsina tibbiyot sohasida turli xildagi produksiyalarni ya'ni mahsulotlarni ishlab chiqaramiz ya'ni bu insonlarni hayotini osonlashtirishga qaratilgan hozirgi kunda o'zgaruvchan dunyoda insonlarga nima kerak menimcha javob juda ham oddiy ya'ni har kungi biz turli xil savollarni yechimini topa oladigan turli xildagi yechimlardir ya'ni hayotimiz yana ham osonroq yaxshiroq va qulayroq bo'lishi kerak va bugun men sizlar uchun mobil ilova haqida gapirmoqchiman biz uni bir yarim yil dao avval ishlab chiqamiz uni ismi human uz bu nafaqat oddiy ilova u inter ilova avvalambor u uh, har birimizga masalan svet uchun ya'ni elektro quvvat uchun qanchalik to'lashni yoki bo'lmasa sizni smartfoningizdagi boshqa ilova qanday ishlatganini kontrol qilib turadi nazorat qiladi e, bundan tashqari bu o'ziga xos bo'lgan juda ham haqqoniy va shaffof ishlovchi ilovadir bu super ilova sizlarga bundan tashqari sizni pulingizni ham nazorat qilishga yordam beradi bitta tugmani bosish orqali siz nafaqat human kartasi bo'yicha balki barcha kartalaringiz bo'yicha ishlatgan pulingizni sarflayotgan pulingizni nazorat qilishingiz mumkin bu borada turli xildagi xizmatlar turli xildagi tovarlarni ham to'lashingiz mumkin restoranda bo'ladimi yoki bo'lmasa elektr quvvatga bo'ladimi issiqlikka bo'ladimi to'rtinchidan har gal men masalan pul to'lar ekanman va siz mana shu pul to'lashni ishlatar ekansiz s keshbek olasiz humans Us ilovasi bu avvalambor haqqoniy mobil operator bu juda ham qulay moliyaviy ilova bu o'ziga xos bo'lgan mahsulotlar vitrinasi va har bir sotib olingan narsadan cashback. biz bugun sizlar bilan o'zbekistonda mana shu biznesni boshlanishi haqida gapirmoqchimiz. ya'ni o'zbekistonda yaqin o'rtada nima beramiz 30 iyunda siz masalan xizmatlar va tovarlarni onlayn orqali to'lab har bir sarflangan pul uchun cashback olishingiz mumkin 18 avgustgacha siz mana shu bizning ofisimizda humans visa kartasini umuman tekinga olishingiz mumkin va ushbu pulni komissiyasiz bir biriga o'tkazishingiz mumkin va o'n sakkizinchi avgustdan nafaqat karta balki siz barcha o'z sarfyotgan moliyangizni nazoratini amalga oshirishingiz mumkin ya'ni mobil operatorlar qanday ishladi yoki bo'lmasa moliyaviy xizmatlar qanday qilish ishlashi bundan tashqari yana qanday sizlarni сyюрпризlar kutmoqchiligini sal keyinroq aytaman men nima uchun bugun oldingizda ma'ruza qilyapmiz biz mana shu mobil ilovani birinchi versiyasini ishlab chiqamiz va banklar ularni qo'llashdan oldin har bitta o'zbek fuqarosiga bizni bonus dasturimizda qatnashishga imkon beryapmiz va o'n sakkizinchi avgustgacha siz bir qancha bonuslarni yig'ishingiz mumkin va ular orqali turli xil turli xilda sarflashingiz mumkin avvalambor siz mana shu bizni ilovamizni Uh, yuklab olib undan keyin uni humoga uh, ulasangiz siz besh ming so'm bonus olasiz undan keyin bu bonusni ko'paytirish mumkin uni do'stingizg otsangiz bo'ldi sizni do'stingiz dos masalan mana shu humans ilovasini o'rnatishi bilan va o'zini bank kartasini unga bog'lagandan keyin siz do'stingizga bo'lgan summani so ikki marta ko'paytirib sizni hisobingizga o'tkazamiz yana bir marta qaytaraman bu juda ham oddiy siz mobil ilovani yuklab olasiz uni kartangizga bog'laysiz besh ming so'm bonus olasiz undan keyin besh so'mni do'stingizga jo'natasiz u keyin mana shu mobil ilovani yuklab oladi va o'z kartasiga bog'laydi va 10 ming oladi 10 ming so'mni jo'natar ekansiz yigirma ming so'm bonus olasiz 20 ming so'mni jo'natasiz 40 ming so'm bonus olasiz e, biz e, sizni mana shu pul e, yo'natilishlarida do'stlarga jo'natishda hech qanday bir cheklovlar e, yo'q siz mana shu bonuslarni 2 oy xususan 18 avgustgacha yig'ishingiz mumkin bonuslari nima uchun kerak deb so'rashingiz mumkin javob juda ham oddiy bonuslar uchun siz o'ziga xos bo'lgan juda ham unikal xizmatlarni pulga sotib olish mumkin bo'lmagan xizmatlarni sotib olishingiz mumkin bundan tashqari bonusni masalan o'zbekistonda analogi bo'lmagan ilovani olishingiz mumkin masalan 500 yuz ming so'm uh, bonusga siz telegramga butun umr abonentlik uh, sotib olishingiz mumkin ya'ni telegram bez limit ya'ni hech qanday bir cheklovsiz ishlaydi butun umr davomida sizda schetingizda pul bormi yo'qmi yoki yok bo'lmasa qanda bir paketni sotib olganmisiz yo'qmi telegram baribir ishlayeri uning uchun siz humansga bor yo'g'i yuzta odamni taklif qilishingiz kerak biz sizlar uchun yana bir necha juda ham o'ziga xos bo'lgan ilovalarni ishlab chiqqanmiz bularni hammasini humans Us platformasida o'qishingiz mumkin kecha bizni jamoamizda biz masalan o'zbekistonda bugun bizni saytimizga nechta odam kirar ekan deb ancha muncha bosh qotirdik va bir haftada qancha odam ushbu ilovani yuklab oladi deb ancha o'yladik lekin buni ahamiyati yo'q bilasizmi eng asosiysi o'zbekistonliklar biz qilayotgan ishdan foyda ko'rishsa eng asosiysi shu biz uchun eng kerakli narsa chunki barchasi insonlar uchun yaratilgan Asasi, ta, a, mana bizni asosiy marzumiz shundan iborat va mana shu onlayn taqdimotimizga kelganingiz uchun kattakon rahmat biz onlayn translyatsiyani ko'ramiz va biz undan keyin yopiq savol javoblar blogiga o'tamiz bu jurnalistlar va blogerlar uchun biz sizlar bilan o'n sakkizinchi avgustda albatta uchrashamiz